Men semizman ozishlikni xohlayapman. Juda johil fikir. İkalasi ham. Semizman ham johil fikir, ozishlikni xohlayapman ham johil fikir. E'tibor qayerda? Birinchidan, men nedostatkdaman, men mukammal emasman, men chiroyli emasman, men xunukman semiz bo'lganligim uchun. Yana nimani xohlayapman? Men ozishlikni xohlayapman. O'zimni bekam ko'zni bilmasdan men yana kamlikni xohlayapman. Miya ozishlik degan narsani tanat bilan bog'lamaydi. Miya ozishlik degan narsani boshqa narsalar bilan bog'lab olishligi mumkin. Pul bilan bog'lab olishligi mumkin. Ozmoqchimisiz? Ozayadi, pожалуйста. Munosabatlar bilan bog'lab olishligi mumkin. Chiroyli munosabatda yuruvdingiz, vdruk ozishni boshlagandingiz eringiz uchun, lekin negadir ozganingizdan keyin turmush o'rtog'ingizga yoqmay qoldingiz. Zato ozdingiz. Ozdingiz, ozdingiz. Ozaydi. Ruschasiga pakhudela degan so'z juda yomon so'z. Juda yomon so'z. Xuda degani balo degani. E'tibor beringlar, ko'pchilik ozgandan keyin erib tashlab ketib qoladi. Bu ko'p ko'rganman bunaqa narsani. To'g'ri, pakhudela kamaydi. Pulam pakhudet qildi. Munosabatlar ham pakhudet qildi. Yaqinda bitta juda znamenitli blogerdan o'zini og'zidan eshitdim shu gapni. Voy, mazza qilib ozib oldingizmi dedi meni oldimda bittasi. Voy, aytdiki, semizligimda baxtliroq ekanman dedi. То есть, опять же, inson semizligida edi. O'zi aslida semiz ozg'in inson o'zi yo'q. Hamma inson qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar ideal, lekin mana shu agar o'zida og'irlik vazni qis qilsa, u nima qiladi? Niyat chatoq, juda niyat chatoq. Masalan, pastrayneyu. Kerak narsani, kerakmas narsani odbroshu, chunki yog' bu kerakmas informatsiya va eski informatsiya va qo'rquvning informatsiyasi. Endi yoz tashayman, anglab yetaman, o'zimni ozod qilaman. Degan narsa bu to'g'ri gumon. Pokilanaman, bu to'g'ri gumon. Pahudeyu, ozaman. O'rtoqlar, obispechen ozishlik. Faqat tanangizda emas, yoki cho'nchagingizda, yoki sog'lig'ingizda, yoki munosabatlaringizda.